Assalomu alaykum. Efirda Poytaxt informatsion dasturi. Tashabbusli byudjet aholining jamoaviy qarorlar qabul qilishida hamda davlat tomonidan berilayotgan imkoniyatlardan samarali foydalanishida xalqona loyihaga aylanmoqda. Bu loyihaning qamrovi kengayib boryapti. Tashabbusli byudjet jarayonining 2024-yilgi ilk mavsumiga 1-fevraldan start beriladi. Muxbirimiz Shahzod Sultonov shu haqda so'z yuritadi. Open budget, budget açıqligini ta'minlash borasidagi islohotlarni amaliyotga joriy etilishi, birinchidan davlat budjetini samarali ishlatilishini ta'minlasa, ikkinchidan jamoat nazoratini kuchayishiga olib keladi. Uchinchidan esa fuqarolar yordamida uzoq yillardan beri hal bo'lmayotgan ijtimoiy muammolarning yechilishiga imkoniyat yaratiladi. Yana bir ahamiyatli tomonlardan biri shundaki, ayrim amaldorlar tomonidan xalqning pulini talon-taroj qilinishiga jiddiy to'siq bo'lib, xalq manfaatlari uchun xizmat qiladi. Yurtimizda 2021-yildan boshlab amaliyotda qo'llanila boshlagan bu loyiha xalqimizning katta qiziqishiga sabab bo'lib kelmoqda. Xo'sh, o'tgan 2023-yilda tashabbusli byudjet jarayonlarida hududlar reytingi qanday natijani ko'rsatadi? 2021-yilda ushbu jarayon sinov tarzida ilk marotaba 14 tuman va shaharlarda joriy etilgan bo'lsa, 2021-yilning o'zida ushbu jarayon shunchalik bir ommalashib ketdiki, natijada 2022-yildan boshlab mazkur jarayon mamlakatimizning barcha tuman va shaharlariga tatbiq etildi. 2023-yil haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, o'tgan yili 4,5 trillion so'mga yaqin mablag' doirasida fuqarolarimiz tomonidan 4100dan ortiq kiritilgan loyihalar g'olib deb topildi hamda mamlakatimiz bo'ylab 3000dan ortiq mahallalardagi ushbu mahallalarning infratuzilmasini yaxshilash bilan bog'liq loyihalar amalga oshirilishiga erishildi. 2023-yilda eng faol hududlar sifatida Farg'ona viloyati, Qashqadaryo viloyati yoki Namangan viloyatlari o'zini shu aksini topdi. Ushbu hududlar qolgan hududlarga nisbatan shu fuqarolari ko'proq loyiha ilgari surib, hamda ko'proq ovoz berganliklarini ko'rishimiz mumkin. Ichki yo'llarni ta'mirlash va shu tartibga keltirish, shu bilan birga umumta'lim maktablarini jihozlash hamda ta'mirlash kabi loyihalar eng ko'p shu fuqarolarimiz tomonidan ilgari surilgan hamda ovoz to'plagan loyihalar sifatida qayd etilgan. Tashabbusli byudjetning 2024-yilgi mavsumiga 1-fevraldan start beriladi. Shuningdek, loyihalar kiritish jarayoni 1-fevraldan 20-fevralga qadar. Loyihalarni saralash jarayoni 21-fevraldan 11-martga qadar. Ovoz berish jarayoni esa 12-martdan 31-martga qadar bo'lib o'tadi. Joriy yilgi ilk mavsum uchun 3 trillion so'mdan ortiqroq mablag' yo'naltirilishi kutilmoqda. Bu taqqoslaydigan bo'lsak, 2023-yilgi birinchi mavsumga nisbatan teng 2 barobarga oshgan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 2023-yil birinchi mavsumida 1,5 trillion mablag' yo'naltirilgan bo'lsa, joriy yilning birinchi mavsumiga 3 trillion so'mdan ortiqroq mablag'lar yo'naltirilishi kutilmoqda. Va buning natijasida shu hududlarda ham g'olib bo'ladigan loyihalar teng barobarga ortishi kutilmoqda. Avvalgi yillardan farqli o'laroq biz joriy yilda 2-mavsumni nisbatan vaqtliroq o'tkazishga harakat qilinmoqda. Ya'ni avvalgi yillarda 2-mavsum yakunlari sentyabr oylarida g'oliblar aniqlangan bo'lsa, joriy yilda esa iyun iyul oylari davomida o'tkazilgan holda avgust oyida g'oliblarni e'lon qilishi kutilmoqda va natijada avgust oyidan to dekabr oyiga qadar shu g'olib bo'lgan loyihalarni amalga oshirish ishlari bajarilgan holda yil yakuniga qadar shu loyihalarni fuqarolarga taqdim etish, foydalanishga taqdim etishga bir ulgurish nuqtai nazaridan ushbu harakatlar amalga oshirilmoqda. Tashabbusli byudjet aholining turmush farovonligini yanada oshirish, ijtimoiy muammolarni hal etish, odamlarga munosib turmush sharoitini yaratish uchun byudjet mablag'larini taqsimlashda fuqarolar ishtirokini ta'minlashga xizmat qiladi. Shunday ekan, yurtdoshlarimizni davlat tomonidan berilayotgan bunday imkoniyatlardan to'g'ri, samarali foydalanishga, loyihada faol ishtirok etib, o'z hududlarini yanada rivojlanishiga hissa qo'shishlariga ishonamiz. Shahzod Sultonov, Tohir Abdullayev, Poytaxt. Milliy matbuot markazida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan matbuot anjumani tashkil etildi. Unda respublika hududlaridagi dovon yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash va favqulodda vaziyatlarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berildi. So'nggi kunlarda yurtimizda qor va yomg'ir yog'ishi tog'li dovon yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlashda ma'lum bir qiyinchiliklarni yuzaga keltirmoqda. Shundan kelib chiqib, temir yo'l transporti va avtotransport vositalarining uzluksiz va xavfsiz harakatlanishini ta'minlash, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlardan aholini ogohlantirish, shuningdek, dovon yo'llarida favqulodda vaziyatlarning oldini olish bo'yicha olib borilayotgan ishlar bo'yicha ma'lumotlar berildi. Yilda 2 marotaba bu bahor-yoz mavsumiga tayyorgarlik ko'rish vaqtida hamda
kuz va qış mavsumiga tayyorgarlik ko'rish vaqtida ikki marotaba ushbu davomlar o'rganiladi. Respublika ishchi guruhi tomonidan hamda hududiy ishchi guruhlar tomonidan. Har bir davomda 15 tadan joylashuv joyiga qarab turib, uni ahamiyatiga qarab turib, ikkitagacha nazorat postlari tashkil etilgan. Bugungi kunda tabiiy xususiyat favqulodda vaziyatlarni oldini olish bo'yicha ham favqulodda vaziyatlarning prognozi hamda monitoring kuzatuv ishlariga favqulodda vaziyatlar vazirligi alohida e'tibor qaratgan. Bu avtomobil yo'li A373 Toshkent-Ush avtomobil yo'li hamda Angren-Pop elektrlashgan temir yo'l bo'yicha ham har ikkala yo'lda ham hisoblaydigan bo'lsak, mana shu ko'chkilar, mana shu tosh ko'chkilari bilan bog'liq 40 dan ortiq tosh ko'chkilari bilan bog'liq uchastkalarimiz bor. 50 dan ortiq mana shu tuproq ko'chkilari bilan xavfli uchastkalar bor. Bu bo'yicha monitoring tadbirlari amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan Qamchiq dovonida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli gidrometeorologik va geologik xavflardan aholini o'z vaqtida xabardor qilish, sodir bo'lganda oqibatlarni bartaraf etish maqsadida Qamchiq maxsus qidiruv, yong'in qutqaruv boshqarmasi faoliyat olib bormoqda. Ma'lumot o'rnida dovon orqali bir kunda o'rtacha 30 mingdan 35 mingtagacha avtotransport vositalari, shuningdek Angren Pop elektrlashtirilgan temir yo'l orqali 25-30 ta yuk va yo'lovchi poyezdlari qatnovi amalga oshirilib, bir sutka davomida 80-90 ming tonna yuk hamda 100 ming nafardan ortiq fuqarolar dovon orqali harakatlanadi. Tadbirda dovon yo'llaridan o'tadigan avtotransport vositalarining haydovchi va yo'lovchilarining harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha bir qator ma'lumotlar ham aytib o'tildi. Aynan tog'li hududlarda insonlar harakatlanganda ba'zan shu joylarda tushib aynı o'sha qor bo'ronlarini o'ynash, qor o'ynash uchun bunday joylarda tasvirga tushish uchun, rasmga tushish uchun tushishadi. Aynan o'sha qor ko'chkisi xavfli degan hudud bu kutilmaganda, demak, qorlarni ko'chish ehtimoli yuqori bo'lgan joy hisoblanadi. O'sha sababdan aynan mana shunday o'sha qor ko'chishi xavfi e'lon qilingan paytlarda bunday joylarda insonlarni bo'lish tavsiya etilmaydi. Bu, demak, hayot uchun xavfli hisoblanadi. Anjuman yakunida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga atroflicha javob olishdi. Sardor Mirfuzalov, Abdukarim Alimov, Avaz Xolmominov, poytaxt. 2023 yil davomida jami 253 trillion so'mlik davlat xaridlari amalga oshirilgan. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Iqtisodiyot va Moliya vazirligi tomonidan o'tkazilgan brifingda aytib o'tildi. Davlat xaridlari tizimida ochiqlik va shaffoflikning oshirilishi hamda xarid jarayonining raqamlashtirilishi sohadagi raqobat muhitining yanada kuchayishi va tadbirkorlik subyektlarining davlat xaridlaridagi ishtiroki ko'lamining kengayishi uchun muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Xususan, xarid qilish tartib-taomillari ishtirokchilari tomonidan o'zlarining benefitsiar miqdorlari to'g'risidagi ma'lumotlarni majburiy ochiqlash talabi belgilandi. Davlat xaridlari elektron tizimlarida xarid jarayonlarini kuzatish va tahlil qilish imkoniyatlari yanada takomillashtirildi. Jamoatchilik nazoratini kuchaytirish maqsadida ishtirokchilarning taqdim etgan takliflar to'g'risidagi ma'lumotlarni ularning roziligiga ko'ra davlat xaridlari elektron tizimiga barcha uchun ochiqlash imkoniyati yaratildi. Davlat xaridlari jarayonida manfaatlar to'qnashuvi va afillanganlik holatlari mavjudligini elektron tarzda aniqlash tizimi yo'lga qo'yildi. Xaridlarni amalga oshirishning barcha raqobatli turlari majburiy tartibda elektron tarzda amalga oshirilishi belgilandi. Jami xaridlar o'tgan yilning mos davriga nisbatan 24% oshgan. Shundan byudjet buyurtmachilarining xaridi 77 trillion so'm yoki 30% jami xaridlarga nisbatan o'tgan yilning mos davriga nisbatan esa 16% oshgan. Hamda davlat ulushi 50% va undan yuqori bo'lgan korxonalarning xaridi esa 176 trillion so'mni tashkil qilgan. Bu esa umumiy xaridlarning 70%ini tashkil etadi. O'tgan yilning mos davriga nisbatan esa 37% xaridlar oshgan. Davlat buyurtmachilari tomonidan 115 trillion so'mlik xaridlar raqobatli tarzda amalga oshirilish natijasida 802 trillion so'mlik mablag'lar iqtisod qilinishiga erishildi. O'suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati hamda hududiy suv ta'minoti korxonalarining axborot xizmati xodimlari malakasini oshirishga qaratilgan 3 kunlik o'quv seminar tashkil etildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Poytaxtimizda 7 ta suv inshooti bor.
Toshkent shahar aholisiga mavsumga qarab bir kunda 1 million 700 kubdan 2 million 300 kubgacha ichimlik suv yetkazib beriladi. Tashkil etilgan o'quv seminariga respublikadan 30 nafarga yaqin axborot xizmat xodimlari taklif etildi. Seminarda tarmoqda bajarilayotgan ishlar, yangiliklar va yuzaga kelayotgan kamchiliklar to'g'risidagi aniq ma'lumotlarni o'z vaqtida abonentlarga yetkazish lozimligi ta'kidlandi. Mana hozir bizda birinchi kunda juda ham global muammolarni ko'taryapmiz. Ichimlik suvni tejash va uni saqlash bo'yicha juda ham yaxshi darslar bo'lyapti. Shuning uchun biz Andijon viloyatida juda ko'p ishlar olib bordi va biz hozir yoshlardan boshlayapmiz. Maktab bog'chalaridan boshladik suvni asrash bo'yicha. Bu dunyo bo'yicha kelayotgan katta muammo. Global muammo deb hisoblaymiz. Shuning uchun ijtimoiy tarmoqlarda, onlayn tizimlarda juda ko'p targ'ibot ishlarini olib boramiz. Shu suvni asrash bo'yicha va nafaqat suvni asrash va uni vaqtida to'lash madaniyatini ham odamlarga, aholimizga tushuntirib ketamiz. Men bir narsani aytib ketmoqchimanki, suv tizimida muammo yo'q emas, muammo bor. Lekin biz shu muammolarni vaqtida yechimini topib, tezlikda aholiga tushuntirib berishimiz kerak, ko'rsata bera olishimiz kerak. Tadbirda jamoatchilik bilan aloqalarni mustahkamlashda muomala madaniyatini shakllantirish, axborot siyosatini yuritishda rasmiy munosabat berish tartibi, ochiqlik siyosatini yuritish qoidalari bo'yicha ma'ruzalar qilindi. Shu bilan birga sohada kuzatilayotgan kamchiliklar haqida ham taklif, mulohaza va yechimlar bildirildi. Ana ochig'ini aytishimiz kerak, o'sha respublika bo'yicha suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati tomonidan barcha hududlarga o'sha texnikalarni ta'minlaganligini aytishimiz mumkin. Bu narsa albatta o'sha matbuot kotiblariga tushadigan mas'uliyatni yana ham kengaytiradi, chunki o'sha hududlarga borganda o'sha kerakli axborotni olish, kerakli axborotni o'z vaqtida yetkazish degan narsani bugun ta'minlashga barcha sharoitlar yetarli. Hududlardagi matbuot xizmati xodimlarini yana bir karra bir hayotga bir terang nazar bilan tajash, bugungi islohotlar bilan hamohang bo'lish, ya'ni bugun o'sha islohotlarga yarashi bugun o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati qay darajada yo'lga chiqa oldi, xalqimizga qay darajada xizmat qila olayapti degan savolga bugun matbuot xizmati qanday javob beryapti degan savolga javob topishni maqsad qilganmiz. Yig'ilishda musaffo ob-havoni asrash va uni tejash lozimligi yuzasidan joylarda tushuntirish ishlarini olib borish zarurligi qayd etildi. Matbuot xizmat xodimlari o'z malakalarini oshirib borishlari uchun doim izlanishda bo'lishi, qonunchilikdagi yangiliklardan xabardor bo'lib borishi bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Rustam Rustamov, Avaz Xolmominov, Poytaxt. So'nggi vaqtlarda dasturimizga mavjud muammolari bo'yicha aholidan ko'plab murojaatlar bo'lyapti va o'z o'rnida dasturlarimizda odamlarni tashvishlantirayotgan masalalarni yoritib boryapmiz. Ana shunday murojaatlardan biri Olmazor tumanidagi Sebzor mahallasi aholisidan bo'ldi va ijodiy guruhimiz murojaat asosida muammoni o'rgandi. Yangi Sebzor mahallasida joylashgan birinchi ko'p qavatli uyning yerto'lasi. Guvohi bo'layapsiz, yerto'lada muntazam suv oqqan, barcha joyni suv bosgan. Bu holat esa aholining haqli e'tiroziga sabab bo'layapti. Birinchidan, suv toshgan yerto'lada badbo'y hid tarqalgan. Boz ustiga, yerto'laning suv toshgan qismida birinchi ko'p qavatli uyni elektr energiyasi bilan ta'minlovchi elektr shit ham bor. Bu esa yuzaga kelgan muammoni karrasiga oshiradi. Birinchi qavatda turgan uchun menga bu juda noqulaylik olib kiryaptida, ham zax uyga chiqadi, ham hashorat, yozin qishin hashorat. Bu yerda biz shartnoma tuzmaganmiz, bilmaymiz qachon kelib qolgan, nima ilgargi shirkat ishlardi, ular bilan shartnoma o'zi bor. Masalan, mening shartnomam yo'q. Men ilgargi shirkatga pulimni to'laganman. Endi kirish yo'laklariga e'tiboringizni qaratamiz. Birinchi ko'p qavatli uy 9 qavatdan iborat ekanligini hisobga olsak, mana bu ta'mirga allaqachon muhtoj bo'lib qolgan yo'lakdan har kuni 18 ta xonadon vakillari kirib chiqadi. Bunday holat esa kirib chiquvchilarning kayfiyatiga ta'sir qilmay qolmaydi. Shuningdek, poytaxt muharriyatiga qilingan murojaatda boshqaruv servis kompaniyasi tomonidan yerto'laga kiraverishdagi mana bu tomning qurilishidan ham norozilik bildirilgan. Ilgaridan oldingi shirkat qilingan qonuniy eshigi bor edi. Temirdan iborat, luk qilib ochiladi. U masalan turba olib kiradimi, remont paytida bemalol ikkita luk yaqib ochiladi, turbani bemalol so'radi. Bemalol kirib chiqadi. Bular tomonidan yaqinda shu narsa bo'ldiki, tuppa tuzuq narsani buzib tashlab, hech kimga izoh bermasdan buzyapti. Quringlar, lekin pastdan quringlar, qonunan quringlar. Aholiga, bu yerda yashovchiga
bu kuruyotgan narsalarga ta'sir qilmasin. Ma'lumotlarga ko'ra, yangi Sebzor mahallasida joylashgan birinchi ko'p qavatli uyga Eksklyuziv House deb nomlangan boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatar ekan. Ushbu kompaniya mutasaddisi esa yerto'la hamda yo'laklardagi holatga quyidagicha izoh berdi. Muammolarni masalan qish fasli kirib kelguncha qilinmasligi sababi nima? Birinchi uy eng og'ir ahvolda olganmiz, karabl dom bo'lgani uchun oxirda qolgan. Mana hozir bir oyda uje hisob-kitob qildik. Mükemmel tamirga tushyapti domimiz. Shuni hisobiga kazirokla mana 8 ta pozitsiyaga javob berish uchun kazirokla o'rnatilyapti. Lekin bu dom to'g'ri o'ta og'ir dom. Buni hokimiyat ta'mirladi, hamma biladi. Bu juda uzun 16 yo'lakli bo'lgani uchun bu oxirida qolgan. Mart oyiga qolgan. Mana shu yil 24-yil mart oyiga qolgan. Dastur bo'yicha mart oyida mukammal ta'mirga tushadi. Boshqaruv servis kompaniyasi rahbarining so'zlariga ko'ra, mazkur ko'p qavatli uydagi muammolar joriy yilning mart oyida bartaraf etilishi ko'zda tutilgan. Biroq qish faslining yana bir oyi oldinda turibdi. Agar bu oy ham shu kunlardagidek yog'ingarchilik bilan o'tsa-yu harorat sovuq bo'lsa, ko'p qavatli uyda yashovchilar zax xonalarda yashashni davom ettirishga majbur bo'ladilar. Tegishli idora va tashkilotlarning tuman hokimiyatidagi mas'ullarining bu boradagi fikrlari qanday? Biz muammo hal bo'lishiga umid qilamiz. Sardor Murfuzalov, Ravshan Komilov, Poytaxt. Dasturimizda sport xabarlari. Qatarda futbol bo'yicha Osiyo Kubogi o'yinlari davom etmoqda. Bundan biroz avval nimchorak final uchrashuvida Iroq va Yordaniya terma jamoalari uchrashuvi bo'lib o'tdi. Qizg'in kechgan uchrashuvda yordaniyalik futbolchilar uchun 2 hisobda g'alaba qozonib, keyingi bosqichga yo'l olishdi. Ertaga esa nimchorak final o'yinida O'zbekiston milliy jamoasi Tailand vakillariga qarshi maydonga chiqadi. Mazkur uchrashuv oldidan terma jamoalar bosh murabbiylari ishtirokida matbuot anjumani tashkil etildi. Tailand Osiyoda o'rtamiyona jamoalar qatoriga kiradi va so'nggi yillarda ushbu mamlakatda ham futbol rivojlanmoqda. Ertaga bo'lib o'tadigan uchrashuvda terma jamoamiz Tailandni osonlikcha yengib o'tishi qiyin. Bunga uning Osiyo Kubogida qayd etayotgan natijalari misoldir. Ya'ni o'tkazilgan 3 ta uchrashuvda Tailand o'z darvozasidan to'p o'tkazib yubormadi. Buni matbuot anjumanida terma jamoamiz bosh murabbiyi Srechko Katanis ham alohida qayd etib, Tailand hali gol o'tkazmadi. Yaxshi shakllangan jamoa, himoyadan hujumga tez o'tadi. Tailandga qarshi o'ynay yotganimiz omad emas. Ha, ba'zi muhim o'yinchilarni yo'qotdik. Hozir ham yaxshi o'yinchilarimiz safda. Ular ertaga jamoaga kerakli natijani qayd etishda yordam beradi deya qayd etdi. Shuningdek, matbuot anjumanida ishtirok etgan Tailand bosh murabbiyi Masadata Ishi, biz musobaqada hozircha birorta ham gol o'tkazib yubormadik, ammo shu bilan birgalikda oxirgi 2 ta o'yinda ko'p vaziyatlar yaratgan bo'lsak-da, o'zimiz ham gol urmadik. Albatta, play-off bosqichida durang bo'lmaydi. Shuning uchun biz gol urishni mashq qilyapmiz. Ertaga g'alaba qozonib, keyingi bosqichga chiqishni istaymiz deya ta'kidladi. Eslatib o'tamiz, Tailandga qarshi o'yinda jarohatlar sabab Igor Sergeyev, Husniddin Aliqulov va Hojiakbar Alijonov ishtirok etmaydi. O'zbekiston va Tailand o'rtasidagi uchrashuv esa 30-yanvar kuni Toshkent vaqti bilan 16:30 da start oladi. Toshkentda O'zbekiston milliy tekvando assotsiatsiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Sport vazirligi mutasaddilari hamda hududiy bo'linma murabbiy va sportchilar ishtirok etdi. Ta'kidlash kerak, Laziz Hasanov boshchilik qilayotgan taekvondochilarimiz o'tgan yili qator xalqaro turnirlar, jahon chempionati bellashuvlarida yuqori natijalarni qo'lga kiritishdi. Xususan xalqaro musobaqalarda terma jamoamiz a'zolari 70 dan ortiq medallarni qo'lga kiritdi. 2023-yil juda ham omadli keldi. Bunda terma jamoa a'zolarimiz yuqori natijalarni ko'rsatishdi. Jahon kuboklarida, jahon chempionat, xalqaro turnirlarda O'zbekistonda bo'lib o'tgan yana Markaziy Osiyo nufuzli musobaqalarimizdan yuqori natija o'yinchoq hisobida birinchi o'rinlarni egallab kelishdi. Haqiqatda taekvondochilarimiz jahon arenalarida eng kuchlilar orasiga kiradi. Qozog'istonda Astana shahrida bo'lib o'tgan kongressda 2 ta nufuzli musobaqani qo'lga kiritdik. Bu birinchisi jahon kubogi taekvondo ATF yo'nalishi bo'yicha va jahon chempionati Jahon chempionati xalqaro yakkurashlar bo'yicha 141 ta davlatlar o'rtasida O'zbekiston yutib chiqdi. Hozir shu ushbu musobaqalarda 8 mingga yaqin sportchilar ishtirok etishi ko'zda tutilmoqda.
Joriy yil terma jamoamiz a'zolari bir qator nufuzli musobaqalarda ishtirok etadi. Xususan poytaxtimiz ikkita yirik musobaqaga mezbonlik qiladi. Ta'kidlash joiz, Jahon Kubogi hamda Sharq yakka kurashlari bo'yicha o'tkaziladigan Jahon chempionati ilk bora poytaxtimizda bo'lib o'tadi. Mazkur musobaqada 1000 dan ortiq sportchilar qatori O'zbekiston terma jamoasining asosiy tarkib sportchilari ham ishtirok etadi. Eslatib o'tamiz, Jahon chempionati oldidan terma jamoamiz a'zolari Malayziyada o'tkaziladigan xalqaro turnirda ishtirok etish ham ko'zda tutilgan. Yig'ilishda 2024-yilda qilinishi lozim bo'lgan bir qator masalalar ham muhokama etildi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana ko'rishguncha.